Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ishqon PUBG kanali va bugungi videomizda biz PUBG nastroykalarini tushunmaydiganlar uchun, ya'ni ko'pchilik uchun qiziqarli bo'lgan va yangilanishdan keyin nima, qayerda, qanday qilib nastroyka qilish kerakligini bilib qiziqqanlarga tushuntirib o'tamiz va undan tashqari bugungi videomizda nastroyka, ya'ni 4 barmoq va 5 barmoq nastroykalari uchun asosiy nimalar qilish kerakligini va qanday nastroykalar full bo'lishini tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Demak, bizlar nastroykalarga tez-tez o'tishdan oldin sizlardan bittagina iltimos, shunchaki kanalga obuna va like bosib qo'yasizlar va keyingi videolarni, mana shunday qiziqarli va foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yib, yaqinlaringizga ulashib qo'yishingizni iltimos qilamiz va biz videoni boshladik. Demak, birinchi o'rinda bizdan so'rayotgan narsa PUBG da nastroykada upravleniya. Akkauntga kirdingiz, upravleniyaga o'tasiz va sizda nastroyka strelba, ya'ni otish nastroykasi. Bu yerda yozyapti. Atavrajat levi knopka agon, ya'ni ikkita agon knopka bor PUBG'da. Uni ko'pchilik biladi va bilmaganlar uchun ham, bilganlar uchun ham baribir qiziq bo'lsa kuzatishni maslahat beraman. Bilmaganlar esa diqqat bilan kuzatishni maslahat beraman. Bu bittasini bosganingizda ikkinchisi chiqmaydi. Chiqmasligi mumkin. Pritselim degani pritselni ochgan vaqtda ikkinchisi chiqadi. Sigda включить degani bu har doim ko'rinib turadi. Отключить degani ikkinchisi umuman ko'rinmaydi degani. Qasa agar sizga bitta otish nuqtasi kerak bo'lsa, ya'ni bitta otish knopkasini bossangiz, ikkinchisini o'chirib qo'ysa ham bo'laveradi. Xo'sh, keyin выстрел винтовки со снайпер. Qarang, bu snayperdagi otish. Ko'pchilik pritselni ochib turib, keyin qo'yib yorganda otadigan qilib qo'yadi. Bu narsa отпусти, qo'yib yorish, ya'ni qachon otish deyapti bu yerda? Bosganda otsinmi yoki qo'yib yorganda otsinmi deyapti. Qo'yib yorganda otish degani bu pritselni bosgan vaqtda birdaniga otish knopkasini bossangizlar birdaniga pritsel ochiladi, qo'yib yorganlaringizni otadi. Bu katta kartada zo'r foyda beradi. No M24 da TDM o'ynayotganlarga maslahat bermayman. Uchun kimga qanday qulay bo'lsa shuni bilib olgan bo'lsa xursandman. Ikkinchisi drobovikdan xuddi shunday. Pritselni ochasizlar, otadi. Qo'yib yorsalang otadi yoki bo'lmasa bosganda otadi. Bu ham uchun menimcha tushunarli bo'ldi. Nastroyka pritsel bu ko'zlash nastroykasi, ya'ni boyagi pritsel knopka, uni alohida to'xtalib o'tamiz unga hali. Bu nazar deyapti, ya'ni bosgan bir bosaslar ochiladi, bir bosaslar yopiladi. Udirjat degani bosganda ochilib turadi. Smashing degani ikki marta bossalaring ochilib ochiladi, bir marta bossalaring bir bosganda ochiladi shunday. No, men smashingni hech qachon qo'ymaganman, shuning uchun maslahatim udirjat qilsalaring ma'qul bo'ladi. Chunki har doim ikki marta ekranga urgandan ko'ra bir marta bosib qo'yib yorgan yaxshi. Chunki pritselni ochib bir joylarda chopib yurmaysiz aniq. Vrashenie kamera pritseliwanie, ya'ni pritselni ochgandan keyin kamerani oyoqqa bu yoqqa o'ynatasizlarmi yo'q shu haqida. Regulirovka fokusirovanie. Bu narsa yaqinlashtirish va uzoqlashtirish haqida. Bilsalaring 6 pritsel, 8 pritsellarni 3ga, 4ga tushirsa bo'ladi. Shuni nastroykasi bor, bosganlaringda pastga tepaga qilsalaring ko'tarilib tushiradi. Endi yaqinlashar, uzoqlashar. Shuni nastroykasini bosib, bir ochib, keyin tushirasizlar. Yani shuni o'ziga bosib turib, pastga tushirsa ham shuni ana qilsa bo'ladi. Ularga aldan to'xtalamiz. Переключается быстрый прицел, ya'ni переключение degani pritsel almashtirishda knopkasi bor, bir bosib shuni orqasidan o'tsa bo'ladi. No, bu pro o'yinchilar ko'proq foydalanadi i ular o'zlari biladi. Keyin nastroyka выглядывания, ya'ni naklon, ko'pchilikka tanish bo'lgan so'z naklon. Ba'zilarda o'chib qolgan naklonni qanday yo'qoy deb so'raydi, mana nastroyka выглядывания kirasizlar, выглядит ochasizlar i bir bossalaring naklon bo'ladi, udirjatga qo'ysalaring, bosib tursalaring naklon bo'lib turadi. Ko'pchilik bosib turganda naklon qiladi i выглядит и прицелится degani bu bir naklonni bosganlaringda birdan pritselni avtomatik o'z ochadi. Ammo uni maslahat bermayman, chunki har doim ham pritselni ochib naklon qilish kerak bo'lib qolmaydi. Shuning uchun buni отключить qilib qo'yasizlar. И вращение камеры bu naklondan keyin naklon bilan ham yaqin-yaqin kamera o'ynaydimi yo'qmi shu haqida. Buni o'chirsalaring naklon bosgandan keyin kamera ishlamaydi, yaqin-yaqin o'tkazolmaysizlar. Shuning uchun buni qo'shasizlar. No, tushunmaganlar men qanday qo'yib ketayotgan bo'lsam xuddi shunday qo'yib ketaveringlar. Продвинутыйga o'tamiz. Universalniy metka otganda to'g'ri metka qo'yish mana. Bu narsani qo'yib qo'yasizlar. Keyin коробкация привит объединит qilsalaring xohlagan joyga borganda sakraydi i объединит degani ikkita sakrash knopkasi bor. Bittasi devoldan o'tadigan, ikkinchisi devolni oldida turib, devoldan o'tmay turib, devolni oldida sakrab odamni otadi. Ko'pchilik shundan foydalanadi. Buni разделить qilib qo'yasizlar, chunki ikkita knopka bo'lsa, kerak joyda o'tasizlar, kerakmas joyda shu orqali sakraysizlar. Funksiya быстрого броска, ya'ni tez otish funksiyasi. Menda o'chik buni tekshirib ko'rmaganman. Avtoprijok ham xuddi shunday.
Brasok Raskolnikov, ya'ni aptechkalarda jo'natilgan otish haqida gap ketyapti. Buni включить qilib qo'ysalaring ham, отключить qilib qo'ysalaring ham, deyarli hech qanday endi vdruv bo'lib qolishi mumkin shunaqa vaziyat aptechkani yaqinlangan otish. Xo'p, Skalzit Arena, arenada ishlaydi u faqat toyib yurish ko'pchilik M24lar qo'llaydi. Buni arenada o'ynaydiganlar o'zlari yaxshi biladi, o'zlar qo'yib olaveradi. Dinamika, положение оружия bunca muhim emas, o'ng tomonga qaraymiz. Boshqa kelganda teng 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 gırçit fit etgan narsa bor-ku, ovoz. Shu narsani qo'shish, o'chirish. Buni o'chirib qo'ysalaring, kallaga tegganini o'qi ovozidan bila olmaysizlar. Shuning uchun yoqib qo'ysalaring, bu chiroyli baribir eshitiladi. Объединение присед и положение. Короче, yotish va o'tirishni birlashtirish. Uni o'chirib qo'yinglar, chunki ko'pchilik birlashtiradi, keyin noqulay. Chunki bizlarda ham yotib, ham turib o'ynaydiganlar bor-da qisqa vaqtda. Касание экрана для отметки местоположения. Buni men o'chirib qo'yganman, buni yoqsalaring ham bo'ladi. Qayerda ko'rsatmoqchi bo'lsalaring, ekran shu yerga bossalaring, odam ko'rinadi. No, bu xohishlaringa qarab, kimda o'yini qanday bo'lsa, shunga qarab qo'yaman buni. Men o'zim o'chirib qo'yganman rejim, prozrachnost interfeysi. Bu ham uncha muhim emas, bu ham uncha muhim emas. И mana yerda chustvitelnost, rivka degan narsa bor, bu juda muhim. Chunki bu past bo'lsa, o'yinchilaring g'ishtay harakat qiladi, og'ir blok bo'lib qoladi. Ammo uni ko'tarsalaring, yengil harakat qiladi. Внешний вид меток. Енді бұл метка дегені бұл белгіләш. Енді көпшілік үшінса керек, рақыт қайдалығын біліш үшін. Помыш прицеливание. Бұл нәрсе яңық болушы шарт, қазірші, кейінчәлік қачандыр үшіншілерің мүмкін. Бұл Etibor bersalaring, PUBG'da uzoq masofada o'tda yotgan odamni o't otish qiyin bo'ladi, chunki u yotgan bo'ladi. Pomish prisseliving, ya'ni ko'zlashdagi yordam yotgan odamga ishlamaydi. Buni sinab ko'rishlaring mumkin. Sababi odam uzoq masofada yotgan paytda uni doirasi kichinaroq tagining o'q borganda ta'sir qilmaydi. Atikka turgan odamda bo'lsa, o'q yaqinidan o'tsa ham, pomish prisseliving o'qni yaqinlashtirib birdan tegizishga harakat qiladi. Bu narsa novichoklarda qo'shilgan turgani ma'qul. Avtomatikki atmechka. Mana shu narsa yangi qo'shilgan, buni qo'shishni maslahat beraman. Odamga o'q tegganda birdan qayerdaligini ko'rsatib turadi, ma'lum sekundlargacha. Постоянно использовать бинт. Ya'ni использовать бинт degani bir bosganlaringda bint kichkinagina jon to'ldiradi, bintcha. Mana включить qilib qo'ysalaring, toki kerakli darajada to'ldirmaguncha bint uraveradi. Buni o'chirib qo'ysalaring, bitta bint uraydi, bo'ldi. Shuning uchun qo'shib qo'yaveringlar. Indikator пригорода прицеливания. Bu degani, bilsalaring, devorlar oldiga borsalaring, qizil nuqta chiqib qoladi, ya'ni ko'zlar bo'lmaydi degani. Shu narsa, masalan, qo'shsalaring bo'ladi, o'chirsalaring ham bo'ladi. TDMchiklar ko'pincha o'chiradi, sababi devor orasidan ham o'tadi deydi. Endi men sinab ko'rmaganman, chunki men TDMchik emasman. Xo'p, demak, ускорение проведения по горизонтали. Men uncha tushunmadim, bu menda qo'shilgan ekan. Xo'p, udержите, чтобы открыть карту. Buni qo'shish maslahat beraman, chunki kartani bog'lab tursalaring ochadi. Bu ham uncha qiziq emas. Xo'p, keyin аудиометрия основного экрана. Buni ham tushunmadim. Напоминаем о лечении. Hali men kamida 1,5 yildan beri PUBG o'ynayapman, lekin ba'zi bir kerakli kerakmas narsalarni hozir yaxshi bilaman. Mana shu narsalar bizga uncha kerak emas. Qo'shib qo'yasizlar, ba'zida kerak bo'lganda ishlatgan bo'lishingiz mumkin. Avtoaktivite dveri degani, napominanie o lechenie degani jon to'ldirish haqida eslatib turadi bu, qo'shib qo'yinglar. Keyin avtoaktivite dveri degani bu eshik oldiga borganda o'zi avtomatik ochiladi. Ko'pchilik bilan unga e'tibor ham bermaydi. Nomini o'chirib qo'ysalaring, eshik qo'lda ochib qo'lda yopishiga to'g'ri keladi. Shuning uchun qo'shib qo'yasizlar. Следование при прыжке. Мне уже чумали, но кошку и по. Автосообщение в чате. Хоп, майл, кошел ген. Кейн, гироскоп. Мара, гироскоп и мухаммад. Бола, гироскоп сыс. У нее ела бор, зур у нее ела. Но масла хатам гироскоп было у нее яш. Чинки гироскоп барба кошем, чай на ихте барба кошу гирасле ген. Принц, вот он да топа бирады, а гироскоп было у нее тасле, кинси барба. Отдачан, шлешки, тахшат, поддержки, клар. Гироскоп с кейн. Buni включит qilib qo'yasizlar. Настройка прицел гироскопа. Xo'sh, гироскоп har doim qo'shilgan tursin. Прицелим degani, bu ikkinchisiga qo'ysalaring. Гироскоп ishlamaydi, прицелni ochgan paytlaring, ya'ni ko'zlagan paytlaring keyin гироскоп ishlaydi. Buni bitta qilib qo'yish shart. И реверс гироскоп o'ng tomonda ma'lum narsani, buni hech qachon qo'shmanglar. Chunki reverse chappacha bo'lib qoladi, o'rganib qolgandan keyin unga qaytish bo'lmaydi. Chunki pastga qilsalaring tepaga qaraydi, tepaga qilsalaring pastga qaraydi, chappacha. Xo'sh, nima deyapti? Прицел удержания. Прицел ko'zlash удержания. Настройка вращения камеры и bu narsa bo'yi haqida tekshir. Keyin pastda zapis важные моменты. Bu narsani qo'shib qo'yinglar. Endi chunki hamma ham YouTube kanal yurgizmaydi, hamma ham bilmaydi, shuning uchun bu narsani qo'shgan ma'qul.
Bu zapis kılardı. İng yakşı vaziyetlerde oyunda bu koyun vaziyetler zapis kılardı. Bunusu uzlar indik. U mesela krise yaptı, kaydan öldürdü, çit mi çit mas mı diye savalge cevaptı maşın olasılar. Şimdi krasler bunarsa oyun tügeyende çıkıp geçişten aldın, yazılgen turadı. Paftor smert dedi. Şimdi kirgenlerinde silah kim kaçın kaydan yapken kursda. O, demek nastroykalarga o'tdik, keyin grafikaga o'tamiz. Grafika menimcha ko'pchilikda o'zini telefoniga qarab qo'yiladigan narsa. Effektlar ham xuddi shunday. Audio ham menimcha to'xtalish uchun shart emas. Средний, низкий, ультра haqida qisqa qilib aytib o'tib ketay. Средний низкийда turmasin, chunki avtomat 406 ni o'qir hamma eshitib qolgan biladi-da. Umuman rasvo bo'lib qoladi. Ultraga qo'ymaysizlar, chunki ultrada juda qiynaladi, telefon qotadi. A visokiyda tursa, hammasi xullas eng menman degan blogerlar ham baribir visokiyda o'ynaydi. Hop, chustitelnostga o'tamiz, keyin knopkaga qaytamiz. Chustitelnost nastroykasi birinchi asosiysi bizlarga faqatgina deylik giroskop haqida aytaman, chunki keyinroq to'xtalaman. Bu men o'zimda nastroykam emas, chunki telefon yaqinda almashtirdim. No, chustitelnostda men maslahat beraman, bu yerda hamma o'zim chustitelnostda bor. Mana bu narsani razillik qilmaysizlar. Nima uchun? Chunki razillik qilsalaringni ikki xil nastroyka bersalaring, harakatlanayotganda ikki xil nastroyka tufayli qiynalasizlar. Chunki pritselni ochmasdan harakatlanayotgan giroskop boshqa. Manodi отключить qilsalaring ikkalasi birlashadi i ham giroskopni pritselni ochmasdan harakat qilib ketayotgan bo'la 6 pritsel 7 0 hammasiga bir xil ta'sir qilish uchun pritselni ochganda ham shu giroskop nastroyka turadi. Chunki buni sezish uchun tasavvur qilinglar, men sizlarga bitta narsani tushuntiraman. Mana отдельный bizlar nastroyka, ha? Отдельный nastroyka bizlar 5 pritsel, mana 5 pritsel bizlarda nechida turibdi? 400 da turibdi. Endi mana bu yozyapti. Bez pritsel deyaptida, keyin takta s pritselim. Короче, mana shu отдельный narsa bor-ku. Keyin mana ikkinchisi mana bu deylik, mana 150 ta deylik. Mana shu holatda sizlar harakatlanib kelasizlardagining bor-ku. Pritselni ochganlaringda mana urgangan 400 bor-ku, 400. 400 da o'ynamaysizlardagining 150 ta o'ynab qolasizlar. Ki короче, xuddi giroskop ishlamay qolgandek bo'ladi. Yoki chappacha bo'lishi mumkin. Mana bu narsani 150 ga qo'ygansizlar, например, mana. Bunisini masalan deylik 400 da turibdi. Giroskop telefonlarni ko'p o'ynatishga o'rganasizlar, chunki giroskop 150 degani bu gradusni ko'proq telefonda aylantirishga teng keladi. Endi 400 pritselni ochganlaringda xuddi mana 150 ga o'rgangan qo'llaring 400 ga o'tganda kamera vobshe aylanib ketadi. Shuning uchun buni vobshe maslahatim, buni отключить qilib qo'yinglar. Bu narsa, bu funksiya kerak emas. И buni 400 qilib qo'yasizlar. Ko'proq katta bo'lgani bu yaxshi. Nima uchun? Chunki kichkina giroskop mana telefona, telefon salgina harakatlantirasizlar, giroskop ko'p joyda ko'radi. O'tirib, mana bunaqa yiqib, bitib o'ynamagan bu o'ynamaydi, yaxshi bo'ladi. Xullas, giroskop haqida точно mana shu nastroyka zo'r demayman, chunki hali men o'zim telefonni yangiladim, nastroykaga kirishganim yo'q. Buni ko'rish uchun poligonga o'tasizlar, 6 7 pritsel olasizlardan batafsil tekshirasizlar. Xo'p, podbor buni erinmay hamma o'zi xohlaganday qo'yib chiqishi mumkin, no bunga alohida to'xtalish shart emas, chunki podbor degani bu shunchaki yo'lda ketayotganlaringda avtopodborni yoqib qo'yinglar, tamom. O'zi hamma narsani olib ketaveradi. Kerakli darajada oladi. Granatani 3 ta 4 ta olish yozilgan bo'lsa 4 ta oladi, 3 ta yozilgan bo'lsa 3 ta oladi. Buni bitta bitta erinmay o'zlaringni nastroyka qilayotganingda qo'yib qo'ysalaring nechtadan olishni o'zlar biladi. Bu ham buncha shart emas, bunisi ham, bunisi ham, bunisi ham. Xullas, endi nastroyka knopkaga eng qizig'i va eng asosiysi 4 barmoq va 5 barmoq uchun nastroykalar haqida gaplashamiz. Hozir menda men o'zim o'rgangan 4 barmoq nastroyka. No bu yerda ko'pchilik aytishi mumkin, ekran to'lib qolibdi-ku, endi qaydan ko'rasiz deb. Yo'q, menda prozrachnost o'chirilgan. Men faqat knopkalar qayda joylashganini barmoqlarim o'rganib ketadi i ekranda u narsalar deyarli ko'rinmaydi. Ko'rinadi, no bu meni teksturani ko'rishimga xalal bermaydi. I yana bir narsa aytaman, bu aynan men joylashtirgan joyda turishi shart emas. Asosiysi nimada? Asosiysi to'rt barmoq narsa, bu birinchisi joystickda ishlaydi, например, chap tarafda joystick bor, ko'rinyapti ko'pchilikka, mana bu joystick. I bu boshmoqda, mana chap boshmoqda keyin o'ng tarafda knopka var mana. Mana shu ikkita barmoq chap tarafda ikkita ishni bajaradi. Bittasi harakatlantiradi, ikkinchisi otadi. Sumkani ochish, aptechka yoki mo pritselga yaqinlashtirish ularni ham bajarsa bo'ladi, no bu bir vaqt o'zi to'rt barmoq uchun uncha qanaqa bo'lmaydi. Beshinchisi yana
Bu üçüncü barmoq bir de yaqqa bu yaqqa harakatlanadi. Bunu ko'pchilik biladi. Mana shu yaqdan bu yaqqa harakatlanayotgan zonacha ochib olasizlar qo'llaringizni. Uchinchi chustvitelni sal ko'tarib qo'yasizlar. Buni batafsil chustvitelni haqida video qilgandim, ko'rib olishlaring mumkin. Keyin to'rt barmoqda nimasi yaxshi? Pritsel turibdi mana ko'rasizlar, mana pritsel turibdi. Tepada turibdi. Endi naklonlar turibdi mana ikkita naklon. Mana bu ikkita barmoq bilan bir xil qilib mana ko'rsataman, mana shunday bosiladi. Tushunyapsizlarmi? Ham pritsel bosiladi, ham naklon bosiladi. Shunda ham naklon ochib, pritselni ochib i birdan chap barmoqdagi birinchi ko'rsatish barmog'i ota. Tushunyapsizmi mana? Bu to'rt barmoq nastroykasi. Endi men ko'rsatib ko'rib qila olmadim, no kameraga qarab, mana anoga qarab bilib olishlaring mumkin. Mana shunday nastroyka bo'lishi kerak. Keyin bu to'rt barmoqniki. Men sizlarga endi hozir 5 barmoqnikini ko'rsataman. Mana bu yerda 5 barmoqniki. Mana bu 5 barmoqniki. Otish knopkasi bu yerda ko'rsatilmagan, shu yerda otish knopkasi turibdi har doimgidek. I mana bu 5 barmoqnikida endi men sizlarga alohida ko'rsataman, ha, qiynalsam ham. Mana 5 barmoq nastroykasida o'ng qo'lda 3 ta barmoq bo'ladi. 4 barmoqdagidek chap qo'l 2 ta o'zinikini bajaraveradi. Harakatlanadi, otadi, harakatlanadi, otadi. O'ng qo'l 3 ta barmoq harakatlanadi. Harakatlanish yoqa bu yoqqa qaraydi mana bu bilan yoqa bu yoqqa i mana ya'ni fakyu barmoq pritselni ochadi-da, bunisi naklonni bosadi. I ikkita naklonni ham bosaveradi. Bir vaqtni o'zida 5 barmoq bilan o'ynash naklon o'tirib otib, ko'pchilik o'tirib otayotganlarga foyda beradi. Giroskopsiz o'ynamanglar, 5 barmoq o'tishga harakat qilinglar i xohlasalaring 4 barmoq bilan ham 5 barmoq o'yinchilar yutsa bo'ladi. Kim qanday o'rgangan bo'lsa, nastroyka ko'pincha shunday qolishini xohlaydi. Men 4 barmoq ko'rganganman, 4 barmoqda o'ynayman. 5 barmoqqa o'tmoqchi bo'ldim, ozgina qo'lim qiynaldi. No, harakat qilsalaring, o'tib ketsalaring baribir vo, chunki ko'pincha 5 barmoq o'yinchilar ko'proq ustunlikka ega bo'lar. Bugun PUBG haqida ko'pincha menga berilgan savollarga javob berdim deb o'ylayman. Men nastroyka haqida batafsil to'xtalib o'tdim deb o'ylayman. Shuning uchun agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yishdi va yaqinlarga ulashishni unutmaymiz, chunki video baribir foydali deb o'ylayman va ko'pchilik bilmaganlar bilib olishi uchun ham bu yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Kanalga obuna va like bo'lishni unutmaymiz bolalar. Sizlar bilan ishqom PUBG, keyingi videoda men sizlarga Open Case haqida ko'rsataman va birgalikda Open Case qilamiz. Keyingi videolarda uchrashguncha jigarlarim omon bo'lasizlar.